Qishning sovuq kunlari ham ortda qoldi, ammo aholi xonadonlarini bir me'yorda isitishga hali ehtiyoj bor va bu jarayonda elektr energiyasi va tabiiy gazga bo'lgan talab saqlanib qoladi. Lekin shunday vaziyatda tabiiy gazga noqonuniy ulanib olgan uddaburon tadbirkorlarning xatti-harakatlarini qanday izohlash mumkin? Jizzax shahrida fuqaro ohang tayyorlash uchun gazdan noqonuniy foydalanayotgani ma'lum bo'ldi. Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi tomonidan Jizzax shahri Mirzo Ulug'bek mahallasi hududida o'tkazilgan tekshiruv davomida Sharof Rashidov tumani Xarobod mahallasida yashovchi 1972-yilda tug'ilgan fuqaro tabiiy gazga noqonuniy ulanib olgani, buning ustiga gazni mavjud 4 ta katta qozonlarda 12 ta qo'lbola garelkalar yordamida ohak pishirish uchun sarflayotgani ma'lum bo'ldi. Fuqaro esa ushbu holatni vaqtincha ishsizligi, tadbirkorligini yaqinda yo'lga qo'ygani va shuning uchun gaz idoralari bilan shartnoma imzolashga hali ulgurmagani bilan izohladi. Farzandlarim boqishim mana shu yerda endi yuk kecha yoqdim gazni. Dokumentini endi qilyapman. Bolachaqa bor, davlatdan kredit olganmiz, to'lash kerak uni. Nalit uladib kelyapti. Gazga, svetga hammasiga dokument qilamiz. Hozirda ushbu holat yuzasidan Jizzax shahar gaz ta'minoti bo'limi mas'ul xodimlari tomonidan tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib, qonuniy chora ko'rilishi nazoratga olingan.